deputat mısan, sen kimsan o, ok saçın. Sen bana Rusya'ya kegin böyle, migrant bugün, bunda işlegin, registrasyasız, pasportlarında yok otgin, stroykalarda, 27. etajlarda, boşka joylarda işlegin, armatur tüt. Boyup keti yaptık o halk, musafirinin pulunu aktı. Kattalar daima haq, musafir sağlık versin. Kattalar kaygırmasın, malibusuz yürmasın, halk hiç devrim sürmasın, musafir sağlık versin. Sen de kelle bağımı özgürü, ha? Ya böyle tüpoyu bildim ya sen, ha? O oylasıya uzatken pulunu. Sen bir kilo kartışka olup şuan oylasına bir havarı oldun mu? Ha? Sen kimden havarı oken senle öz, ha? Çıkıp, çıkıp indi o pul tüylesinmiş işte. O oylasın, boksın mı sen, vatan parvarlayın kısım mı? O beçora şehirde pul top olmaganından gitken de Rusya'ya. Hazır günü Instagram profilimi atsam, bana o adamın videosu çıkıp aldı. Bu videosu da aytayotgan gapni eshitib, ben tentey bo'lib qoldim, doğrusu. O'zbekiston fuqarolari, chet elda ishlab yurgan fuqarolari, O'zbekistonga o'z topayotgan pulidan, chet elda topayotgan pulidan soliq to'lashi kerak ekan. Kallanga qotag'im seni. Qani bir kun kelib, mana yerda bir Rossiyada ishlab ko'rchi, qanaqa soliq u? Bir kun kelib ishlab ko'rchi, bir kuni qancha o'tadi ekan? Sen vatan uchun nima qilib qo'yding o'zi? Ya'ni soliq to'lash kerak ekan. Mana menda o'sha migrant Alisher Qodirovga soliq to'laydigan. Soliqni kattasini to'layman. Menga u Rossiyaga kelishimga yordam berib, patentlarimga pul to'lab, yotalarimga pul to'lab turgani uchun Alisher Qodirovga soliq to'lamoqchiman. Men karta raqamingni ayt, Alisher Qodirov soliqni to'lab olaman. Memleketler karakiyatı ucun sağlıkların olucu da yapmıyor. Ne mi ucun bizde bugün migrantler haricinde işler topken dalamakta sağlık bulamazsın diye. Uzbekistan bir tarafta olur. Çünkü niye sağlık oluyor? Bizde fakat yine hazır migrantlarını uca işleyipken cahide ailesine cahitken pulunu şuna biz sağlık da bulamayız yapmış ki şu cahitin aylandı. Doğru bu yan yaşı elbette. Pul ustakta geri yaptı. Bunu yan tarafımız gerek. Lakin o sizi ailesine cahitken undan soliq to'lanayotgani yo'q. Uni mamlakatda taraqqiyot uchun ishlatilmayapti. O'shaning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Kelinglar endi yana ham vatanparvarroq bo'laylik. Migrantlar ham o'zini sog'lig'ini mamlakat taraqqiyotiga to'lasin. Kun kecha internet tarmoqlarida tarqalgan ushbu videorolik butun ommaga tarqaldi va shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Butun O'zbekiston ahli oyoqqa turdi desak ajab bo'lmaydi. Aziz vatandoshlar, ushbu videorolik davomida ko'rishingiz mumkin xalq qanaqa fikrda va siz ham fikringizni yozib qoldiring. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni tavsiya qilamiz. Qani unda ko'p gapirib turmasdan videorolikni boshladik. Mana yomg'ir yog'yapti. Mana kelib olmani terda, keyin sog'lig'ini so'ragin. Ishlash oson emas Rossiyada. Mana yer loy. Ko'ryapsizlarmi? Mana terib, keyin sog'lig'ini so'rashkin bor. Boyib ketyapti-ku xalq, musofirning pulini aqdi. Kattalar doimo haq. Musafir sağlık versin. Kattalar kaygırmasın. Malibusuz yürmasın. Hal hiç devrim sürmasın. Musafir sağlık versin. Pul olsun ha pul olsun. Alisher xursand bolsun. Çöntagi pulga tolsun. Musafir sağlık versin. Musafirning puli ko'p. Uyida dollar top top. Yozing qishda yoqsa cho'p. Musafir sağlık versin. Ne bo'pti narxlar qimmat? Havo tekunkur rahmat, kattalar qilsin rohat, musofir soliq bersin. Jim narxi yetmabdi, yog'dan boyib ketmabdi, a shu bekorga aytmabdi, musofir soliq bersin. Vatanparvar bo'ling der, doim deydi ona yer, ey yashavoring Alisher, musofir soliq bersin. Tappiga soliq soling, pech uchun ham pul oling, xalq ketsin siz qoling, yashashga soliq bersin. Deputat kallanga qani bir kun kelib mana yerda bir Rossiyada ishlab ko'rchi qanaqa soliq u? Bir kun kelib ishlab ko'rchi bir kuni qancha o'tadi ekan? Sen vatan uchun nima qilib qo'yding o'zi? Ya'ni soliq to'lash kerak ekan falonpiston. Kel bir ko'raychi bir ishlachi men seni keyin solig'ingni ko'raman. Yerda soliq to'la, yerda soliq to'la. Miyang ishlaydi, manqurt. Kirishasan-ku sen. Salamish. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar aziz yurtdoshlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Biz shu Buxoroning Qarako'l tumanidan Ilhomjon Barotov bo'lamiz.
Mani gapim javobim mana endi gapirib yuborgan Alisher Qodirovga. Alisher Qodirov chet davlatda ishlab yurgan migrantlardan soliq joriy qilib pul to'lasinda vatanparvarlik qilsin, vatanga o'zini hissasini qo'shsin deb gapiribdi. Alisher, sanda kalla bormi o'z jo'ri? Ha? Yo bali tupoy bo'ldingmi yo'san, ha? U oilasiga uzatgan pulini. Sen bir kilo kartochka olib shuni oilasidan bir xabar oldingmi? Ha? Sen kimdan xabar olgansan o'zi, ha? Chiqib endi u pul to'lasinmi ishda? U oilasini boqsinmi san, vatanparvarlik qilsinmi? U bechora shu yerda pul topa olmagandan ketganda Rossiyaga. Gapiradigan gaplaring attor qutusida yo'qda san Toshkentda o'tirgan rahbarlari. Bilasizlarmi shuni, ha? Endi sizlar bo'lsa, sizlar vatanparvar emassizlar. Sizlar vatana odamlar qarshi qayriyapsizlar ostosta. Ha, endi shu joydan to'xtab, ular bera kelmaydi-da bu gap eshitganiga o'pishim kelmaydi-da. O'zi shunda ham kelmay yuribdi ko'p kishi. Gapiradigan gapinga qara. Soliq to'lasinmish. Ha? U uyini solig'ini to'lasinmi, gazini to'lasinmi, tokini to'lasinmi? Shu yurtda ish yo'qligidan ketgan shu bachalar. Kayfiga aylanmoqqa, sayohatga ustiga nima krem surtib, yotib dam olgani ketmagan ular ishlamoqqa ketgan. Krem surtib dam oladigan sizlar. 10 million, 15 million davlat qurt joyini olib, ilon buyurmasin sizlarga shu pul. Qurtning pulini olib, etgan ishing yo'q hech qaysingiz. Umuman ishing yo'q. U bechoralar kimlardir uyini tozalab, ishini qilib, idishtavo qilib, imorat qurib, oilasini boqibdi. Endi bular osildingmi? Ha? Bularga osildingmi endi? Bir sira jem osilib ko'rding, tishing o'tmadi. Endi tishing botadigan joy shu migrantlarga osilib, shunga tishing o'tadi, shunikin tishlab borib, qaymi? O'zi eskilab bilib aytganda, yotgan iti turg'izsang, o'zingga tishlaydi deb. Sani kimdir turg'izib o'tiribdi-da? Jimgina yotgan ting sani kimdir turg'izganda? Shu turg'izgan odamni tishlaymi bo'lsa turib. Qaymi jo'ra? Gapirayotgan gaplaringa qaranglar sizlar. Migrantlar patent olsin, o'qisin, bu qilsin. Yana nima qilib bersin kelib? Aytib qilaveradi. Ha. Ular kayfiyati yuribdi. Dutor qilib yo'qda. Dutor chorib. Og'zima mikrofon berdilar deb chiqib har gapi gapirib vaqtli verma jo'ra yo'qda. Qaymi Toshkentda. Sen oldin keda, u tuman ichida bir transformator ko'r. Nimaga unday bo'lganda gaz nimaga yo'q qishloqlar ichida deb. Gazdoray borib, ana bera turba kerakdsang, 1 metr turbasi yo'q gazdoran. Uni so'ra. Nimaga un qimmat, yoq qimmat de, nimaga tok qimmat bo'libdi de. Muni so'ra. Chiqib kim qerdagi attor qutisi yo'q gaplar gapirasan chiqib, ha? Nimasa toming ketganmi sani? Ha? O'zsan kim qo'ygan sani yo'qlara ish, ha? Ammo bir old tasha bir boshqa odam qo'ysalar bo'lmaymi? Bir yaxshi fikr chiqib, bir xalqqa yordam beradigan odam qo'yinglar. Kim qerda jillini tentak ham olib olib ishga joylashtiribdi hozir. Diplom bo'lsa bo'ldi. Otangi puliga o'qib diplom olgansan. Miyang yo'q, miya ishlamaydi sanlarda. Xal qo'yilgan odam masallar. Birondan xal qo'ylamaysan. Bechora prezident o'zi aylanib, prezident o'zi uchib kelib, o'zi ko'rib yurtdilar majoyi. Sanlar Toshkentda yeng yoting kayb etib, oqar bassenda, qaymi? Qo'lingdan birondan bitta ish kelmaydi. Bit o'lmaydi qo'lingda sanlar. Ha. Hammasiga shu bechora prezidentimiz aytdi, shu bechora yugur yurtdi. Qiyra bo'lsa borar, qiyra bo'lsa kelar. Chiqib san laylansang bo'lmaymi? Ha? Faqat mikrofon og'iz olib o'tir, u yoqda chiqib vaqtlab og'izga kelganini gapirish kerak emas, xalqqa yordam berish kerak. Bir soliqlar arzon etish to'g'risida gapiramikan desam, bu tupoy gapirayotgan gapiga qaranglar. Hali ham yer ko'tarib o'tibsanlar. Xudodan xudo urmaydigan sanlar qoyili. Hali ko'ramiz hali. Shunaqa yaxshi-yaxshi narsalar chiqaringni, migrantlar o'zlari savolga javob yo'llaydi o'z Rossiyadan to'xtab. Birinchi men eshitib qoldim, men yo'llayman. Ertangni ular ham yo'llaydi ko'ramiz hozir. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Buxoroga kelmang. Buxoroga kelsang ham qara ko'ylak kelmang, qozib ko'manlar bu yerda sani. Ko'rgan joyda qozib ko'manlar. Mana menda o'sha migrant Alisher Qodirovga soliq to'laydigan.
Soliqni kattasini to'layman. Menga bu Rossiyaga kelishimga yordam berib, patentlarimga pul to'lab, otalarimga pul to'lab turgani uchun Alisher Qodirovga soliq to'lamoqchiman. Men katta raqamingni ayt, Alisher Qodirov soliqni to'lab olaman. Shopingga tushirib olaman soliqni Rossiyadan turib. Bu qo'lqa kallayishmi o'lgan molkallar. Endi suyan qoluvdi derlarga beraymiyor. Bu kechani teri bilan topganmiz mana qo'llar. Akkelini o'tkazib qo'ygan joyi yo'q bizga. Prezidentlikka nomzod degan yana bu. Xalq qo'ylar cho'ntagiga o'ylamasdan qo'lqa